Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar, Abu Darda aytdilar radiyallahu anhu, birortangiz bir kechada Qur'onni 3dan 1ini o'qishga ojizmi? 3dan 1ini birortangiz o'qiy olasizmi Qur'onni? Qanaqa qilib 3dan 1ini o'qib olsa bo'ladi ya Rasululloh deydi. U zot alayhissalotu vasallam qul huvalloh Qur'onning 3dan 1iga to'g'ri keladi dedilar. Bu mazmunda juda ko'p hadis kelgan. Sahobalardan birlari doim safarda qul huvallohni o'qirkan. Kelibgan sahobalar aytgan, bizga yuborgan amiringiz har namozda qul huvallohni o'qiverdi. So'raylashi negakin degan. U kishi aytganki, men bu surani yaxshi ko'raman degan. Chunki Rabbimning tavhidi ismi kelgan, zikri kelgan degan. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam unga ham aytdilar, Alloh ham uni yaxshi ko'radi deganlar. Shuning uchun Ixlos surasini fazilati juda ko'p zikr qilingan. Bu boradagi hadislarni o'qisak to'g'risi ulgurmaymiz. Shuning uchun uni endi biz 10 kechaga qasam degan darsni qilganmiz. O'shanda bor. Ancha bu boradagi ancha hadislarni aytganmiz. Men bitta narsani aytib qo'yaman. Ixlos surasini 3 marta o'qish Qur'onga to'liq to'g'ri keladimi desa, bunda narsa bu. Qur'onni 3dan 1iga to'g'ri keladi degan deyilgani o'zi. Qur'onning 3dan 1 tavhid haqida degan ma'noda birinchi. Shuning uchun tavhidni o'zida jamlagani uchun Qur'onning 3dan 1 mavzusini demak ifoda qildi. Ikkinchisi savob ma'nosida ham. Chunki mana shu ma'noda ham shunda, ya'ni savob ma'nosida ham haqiqatan inshaalloh Qur'onni 3dan 1ini o'qiganga yetar, ya'ni Qur'onni 3dan 1ini o'qigandagi juda savob kalimani savobi bo'lmasa ham umumiy istifoda bo'ladi-ku. Umumiy fayz bo'ladi-ku. O'shani olasiz degani bo'ladi. Lekin Imom Molik aytganlar, Qur'onni to'liq o'qish bilan 100%-ga 100% harfma harf bir xil bo'ladi deyish noto'g'ri deganlar. Bu noto'g'ri tushunish deganlar. Chunki qul huvallohni o'qigan paytingizda o'zi nechta kalima mana? Sanoqli kalima. Qur'onni har bir harfiga kalimasiga savob bormi hadisda? Unga taqqoslanmaydi degan. Lekin olinadigan fayz istifoda haligindek umumiy savob, hali kalima kalima savob emas, umumiy savob ma'nosida 3dan 1iga to'g'ri keladi deb tushunsa bo'ladi deydilar. Shundan kelib chiqib, hatmi Qur'onlarda qul huvallohni 3 marta o'qishni 3 marta o'qishni Qozi Haraviy, Abu Bakr Qozi Haraviy degan Iroqda 4-chi hijriy asrda o'tgan ulug' Hanafi faqihi bo'lgan o'sha odam Qur'onni hatmisida Qur'onni qul huvallohni 3 marta o'qishni birinchi o'sha odam joriy qilgan. Hatmi Qur'onga marhabo kitobchamiz bor, bu borada to'liq maqolasi berilgan. Ixlos surasini Rasululloh akram alayhissalotu vasallam sahobalar paytidagi rivoyatlarni ko'rsak, Qur'onni hatm qilishganda bitta o'qib qo'yishavergan. Lekin Qozi Haraviy, Abu Bakr Qozi Haraviy Iroqda Hanafilarning kattalaridan Ibn Mas'uddan keyin bundan faqih odam o'tmagan deyishgan ekan. Iroqda shunaqa makonati baland bo'lgan ekan. Shu kishi qiroat ilmida ham olim bo'lgan ekan. Shu mana shu odam Qur'onni xatm qilishda 3ta qul huvallohni 3 marta takrorlashni joriy qilgan ekanlar. Buni Muhammad ibn al-Jazari aytadilar. Nega desa, u kishi haligi hadisdan o'zlariga yarasha istifoda olgan ekanlar. Qur'onni 3dan 1iga to'g'ri kelsa, 3ta o'qisak Qur'on xatm bo'ladimi? Xatm Qur'on asnosida bizdan kamchiliklar o'tmaydimi? O'tadi. Ba'zi kalimalar tushib qolgan bo'lishi mumkin. Ba'zi harflar o'zgarib qolgan bo'lishi mumkin. Shu biz endi xatm Qur'onning savobiga to'liq ega bo'lganimiz kelyapti-ku. O'sha kamchiliklarga kafforat yuzasidan 3 marta o'qib qo'yaylik. Shuni deb u kishi joriy qilgan ekanlar. Bu ishni agar shar'iylashtirib, shuni qilmasa bo'lmaydi, sunnat deb qilsa, u bid'at bo'lib qoladi. Yo'inki xatm Qur'onda 3 marta o'qimasa bo'lmaydi, davom faqat 3 marta o'qish kerak deb amalan shuni o'ziga lozim tutsa, bu ham bid'at bo'ladi. Lekin o'ziga lozim tutmagan holatda, gohida mana shundoq bir ko'ngliga shu ish kelib, qul huvallohni 3 marta o'qib xatm qilib qo'ysa, bu bir yaxshi umidda qilingan bir tadbir bo'ladi xolos. Lekin u agar lozim o'ziga lozim tutib olsa, yo'inki shunaqa deb aytsa, unda u noto'g'ri gap bo'lib qoladi, bid'atga ketib qoladi. Lekin unaqa qat'iylashtirmasdan aytsa, u demak odatiy bir amalga o'tadi xolos.